Assalomu alaykum. Hozir bu video remont haqida, laminat haqida bo'ladi. Ozgina qisqacha obzorim. Mana pravilani qo'yganda ko'ryapsizlar, shel turibdi. Chunki bu konets bu yog'i kafel tarafdan, bu yog'i shu tarafdan mana bu konetslar ko'tarilib turgan hisobiga. O'sha men kafelga laminatni ustiga chiqib pravilani qo'ysam, mana hech qanaqa davis qilib yoki spetsialni qilganim yo'q. Просто laminat ustida turib o'zini holatiga 260li anaqani pravilani qo'yyapman. Mana pravilada turibdi. Mana shuni tushuntirsam, zakazchi sani poling qiyshuv deyapti. Poling qiyshuv uchun men uchun ko'tarilib qolgan deyapti. Yo'q, bunga emas, просто men konetslar shunaqa ozgina o'ynab mana shatatsiya qilib turadi, ko'tarilib turadi. Parol qo'yib yuborsang, biror nima qo'yib zafiksировать qilib qotirsang, shu bilan qolib ketadi, yo'qoladi bu narsa, ровный pol bo'ladi deb aytsam, tushunishga xohlamayapti. Yakobi menga stяжкам qiyshuvligini qayta aytyapti. Stяжка qiyshuv emas, mana ko'ryapsizlar. Men unga tushuntirib aytdim, nalivnoy ham qo'yilgan. Yo'q, menimda shishkang bor, shishkasi bor, yo'q bu yoq deyapti. Shunga spetsialistlar o'zinglarning fikringizni bildirib qoldiringlar, iltimos. Hammaga rahmat.